Assalomu alaykum, bizni ko'rib turgan barcha-barchaga. Dostlar, bugungi videoyimiz mana shu bog' yaratmoqchi bo'lganlar uchun qiziqarli hamda foydali degan umiddamiz. Chunki bu yerda hozir ko'chatlar bor. Ko'chatlar xohlagan hajmda yetkazib beriladi hamda siz qanaqa ko'chat kerak bo'lsa zakaz qilishingiz mumkin. Yana bog' yaratib berish, daraxtlarni kesib berish, shakl berish, ko'chatlarda o'tkazib berish xizmatlari ham bor. Shu ekraningizdagi nomerlarga telefon qilishingiz mumkin. Hamda mana shu videoda ko'rgan ko'chatlaringizda qanaqadir savollar tug'ilsa, uni ham bemalol telefon qilib o'zlaridan so'rashlaring mumkin. Qancha miqdorda kerak bo'ladigan bo'lsa, yetkazib beriladi. O'sha eng yaxshi navlaridan. Hozir mana ko'rib turganlaring bu yerda xurma ko'chatlari, sizga qanaqa sorti kerak bo'lsa, hammasi ulab beriladi. Yana video davomida ko'rishingiz mumkin. Shaftoli ko'chatlari, ikki xil navi bor, tukli tuksiz, o'sha 15-mayda, 15-mayda, Mayflor, Maygres sortlaridan 15-mayda pishadigan, mevasini olib chiqadigan sortidan hamda o'sha eng hadavoy, eng yaxshi bodom ko'chatlari bor. Ozarbayjon bilan oq qo'ng'iz ko'chatlari. Ularni ham tanalari zo'r bo'lgan. Yong'oq ko'chatlari bor. 1 yilligidan 2 yasharliklari bor. O'zi 1 yildan nishon ko'rsatishni boshlagan, ya'ni meva qilishni boshlagan. Ularni ham sotib olishingiz mumkin va qanaqadir savollar tug'ilgan bo'lsa, ekraningizdagi nomerlarga telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin. Siz xohlagan mevadan top berishadi, xudo xohlasa. Ko'chatlarni ham ko'rsatdim. Video davomida hammasini bilib olishingiz mumkin. 15-mayda chiqadigan. Bu yerda shaftoli ko'chatlari, mana tanalarini ham ko'rsatib o'tsam. Katta-katta bo'lib qolgan, bo'yi 2 metrdan ham oshiq. Bularni sorti Mayflor, Maygres. Maygres degan sort ekan, bu shu 15-maylarga pishadigan sortdi, ya'ni shu erta sort. Erta kunda bozorga hali meva chiqmasdan turib, siz shaftoliz pishadi, qulpinoylar pishgan paytda yaxshigina pulga sotib olishingiz mumkin. Mana 2 metr, 2,5 metrlari ham bor ekan. Tanasi ham zo'r katta bo'lgan mana. Mana shu ko'chatimizni bo'yi 2 metrdan oshiq, tanasini ham ko'ryapsiz yo'g'onligini. Rasa kuchga to'lgan ko'chatlar bular. Ko'chatiga garantiya beriladi, o'sha aytilgan sortda chiqadi bu yerda. Iloji bo'lsa o'rnidan ko'chirib beramiz. Noyabr 2 bemalol mana noyabr oyida ekishni boshlash mumkin. Noyabr oyida temir olib borib eksangiz bo'ladi, ko'chirib beriladi. Rivojlanish zo'r bo'lgan. Mana tanasi ham yo'g'onligini ko'ring. Nechta tub bor bu yerda? Juda ham ko'p-a. Qancha hovli? 18 ming ulaganmiz. 18 ming tub ulangan. 18 ming tub ko'chatlar bor. Ulgurjiga yo'lda qibirlari narxnavosi. Narxnavosi ulgurjiga kelishilgan narxda beramiz. Ko'chatlar, ko'rsatayotgan ko'chatlarimizni hammasini narxi kelib, o'sha ko'chatni tanlangandan keyin yoqsa, keyin kelishilar ekan narxi. Qolgan ma'lumotlarni o'sha ekraningizda ko'rib turgan nomerlarga telefon qilib bilib olishingiz mumkin. Masalan, sizga qandaydir savollaringiz tug'ilsa, mana shu ko'chatlar haqida bemalol telefon qilishlaring mumkin. Bog' yaratish bo'yicha ham, masalan, daraxtlarga shakl berish, o'sha bog'da masalan nuldan siz yeringiz bor. Shunga borib yerni ko'rib, qanaqa meva bo'ladi deydi, qanaqasi bo'lmaydi, shularni ham ko'rib, bog' yaratib berishda ham kelishiladi o'zlari, o'sha bog'bonlar mevalarga shakl berish,
ko'chatni o'rnatib berish, ko'chatni yetkazib berish. Hamma siz xohlagan anaqangizga yuriladi. Choptalimiz 2 xil, tikli tiksiz 15-may deb chiqadi. Ha, o'sha hozirgi ko'rsatganlarimiz 2 xil shoftali, tikli tiksiz 15-mayda pishadigan shoftalilar, mana shu ko'rib turgan shoftalilaringiz hammasi. Shahar meyvalar pishmay turib, siz o'zingiz shoftalingiz pishib sotuvga chiqadi. Bodom ko'chatlari bo'yi 2 metr oshiq. Odamni bemalol ko'myapti. Bu yerda ham o'sha bodom ko'chatlari. O'sha Ozarbayjon oq qo'ng'iz ko'chatlar. Sortiga garantiya berishadi o'sha aytib o'tilgan anaqalarga javob beriladi. İki metre aşık, iki yarım metre çıkardı ha. Balandlığı. Bana tenel abi. Böyle. Bunu kaçan ekiş gerek? Hazır ekseyen bulur. Hazır ekseyen bulurdu. Bana ne yapayım? Muzlağınca kışın. Yer muzlağınca ekse bulurdu. Eğer hazır uspet kımasayız, yer de baharda ikil olurdu abi. Hı. Bu yerda xurma ko'chatlari. Xurma ko'chatlari. Bular hali ulanmagan, yovvoy esa. Qanaqa sortidan kerak bo'lsa, zakaz qilsangiz ulab berilishi mumkin. Qancha xohlasangiz, shuncha miqdorda, chunki juda ham ko'p bu yerda. Hozirgi kunda Super Karolyov degan xurmomiz juda ommabop qimmat bo'lib turibdi. Svitcha har xil turdagilari bor xurmoni ham. Super Karolyovga xohlasalang ulab beriladi. Masalan, bir yil ulansa, bir yildan keyinga ekib hosilini olishingiz mumkin. Xurmo ko'chatini bilasizlar, bir tutdan bir tonnagacha hosil qilishi mumkin. Juda ham ko'p qiladi, keyin og'ir bo'ladi xurmo. O'z narxi arzon bo'lgani bilan sizga yaxshigina daromad berishi mumkin, agar xurmo bog'i qilib qo'ysangiz. Sababi aytib o'tdim, shu bir tutdan bir tonnagacha hosil olishingiz mumkin. Bu yerda bodom ko'chatlari hammasi ulangan. Qanaqa sorti bu? Ozarbayjon sortmilan oq qo'ng'iz. Ozarbayjon bilan oq qo'ng'iz sortidan. Hammasi bodom mana. Evet. Tanasını bir de koşatıp koyun bana. Tanasını da şu derecede. Evet. Yok var. Bu yiyem özü olan boyu bu kaptı. Bir yarım metreden iki metre kadar bu. Bir metreden bir yarım metre iki metre kadar bu. Ozarbayjon oq qo'ng'iz bodomlari. Tanasini ham ko'rsatdik. Katta-katta bo'lib qolishgan. Xohlagan laqayingizda bor hajmda, chunki bog' katta. Qancha kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. Shu bodom ham hozirgi kunda rasa tortib turgan narsa, meva hisoblanadi. Bu yerda yong'oq ko'chatlari mana ko'rib turganingizdek. Bular yoshroq ko'chatlar. Mana go'dasini ko'rib turibsiz, eng kattasi shu odamning belida keladigan ko'chatlar. Yana narigi bog'da sop turganlari bor, ya'ni bu yildan mevaga kirganlari, bu yildan o'sha nishon ko'rsatgan ko'chatlar bor. Ular ham o'sha narxiga kelishilgan holda sotilaveradi. Agar sizga mana yoshrog'ini olaman desangiz, kelib bu yerdan ko'chirib ketilaveradi, yoki o'zi o'sha mevaga kirganidan kattarog'idan olaman desangiz, undan nariga bog'dan olinaveradi. O'sha
fikrinizde nömerlere telefon qilishingiz mumkin. Shu bir yillik ko'chatlar xohlagan sonida bor. Chunki juda ham ko'p bu yerda. Hammasi shu yong'oq ko'chatlari.